Kompaktli hovli uyimiz yaxshi lokasiyada sotilyapti. Bu joyimiz Bo'stonliq tumani, G'azalken shahri, Dilbarda joylashgan. Hovli uyimizni shunaqa kompaktli uy qidirib yurganlarga jo'natib qo'yamiz. Hovli uyimizni ichkari qismiga kiramiz. Kirganimizda to'g'ri uzunchoq hovli uy, maydoni 5 sotuq, xonalar soni 6 ta. Bu yerda 2 ta xonamiz bor. Remontlari yaxshi, kirib yashiladigan holatda. Svet, gaz, suvlardan muammo yo'q. Korosli eskicha atapleniyalar qo'yilgan. Ba'zi qishda suv bo'ladi. Bu yerda yana 2 ta xonamiz bor. Mana remontlari yaxshi. Maza qilib yashasanglar bo'ladi. Lokatsiyasi yaxshi, do'kon, maktab, bog'cha hammasi yaqin atrofida joylashgan. Bu yerda oshxonamiz ko'rsanglar bo'ladi. Oshxonamizni televizorlari bor. Maza qilib oshxona choy ichib, ovqatlanib o'tirsanglar bo'ladi. Hozir yana bu yerda 2 ta xonamiz bor. Xonamiz ichi sanuzellari ham bor. Kirganimizda hol, to'g'rimizda sanuzel. Bu yerda mehmonxonamiz. Bu yer tarafda spalniyamiz. Remontlari shikolat, ideal. Uyimizni yer qismi orqa tarafida. Basseyn qursanglar bo'ladi. Zeleniy zona bog' qo'ysanglar, tapchanlarni qo'yib, baza qilib o'tirsanglar bo'ladi. Narxi ham qimmat emas, opisanda qoldiramiz. Bu videoni shunaqa uy qidirib yurganlarga jo'natib qo'yamiz. Videoga like bosib qo'ying, Bo'stonliq uy bozoriga obuna bo'lib qo'yamiz.